Mahallani obodonchiligiga qarash. Skripkaga sim qilaman oma. Dame un grr, Un qué? Un grr, Un qué? Un qué? Un grr. Asabimga o'ynashma, hozir mana itni qo'yib yuboraman, girr qiladi. TikTokka trend olguncha ota-onang duosini ol, kirib oyog'ini uqala. Bakir, mo iting bo'shab ketibdi, ol. Ha, rais buva, qo'lga nima bo'ldi? A, kecha qo'limni kesib oldim, achishyapti. Ha, o'g'lim siyib yuborsinmi, yaxshi bo'lib ketadi. A, kecha 1 yoshli nevaram chichib ham tuzatolmadi. Assalomu alaykum, rais buva. Ya, Kukumbay, qalay ishlar? Qo'limdan chiqarib olib, qo'ltiqni quritib kelyapsiz. Ha, issig'i ko'rmaysizmi? Meni центр ga tashlab qo'y. Yo, rais buva, uyga tez kirmasam bo'lmaydi. Nimaga? Xotin tez kiring degandi. Mana shu gapni aytganingda ichingda nimadir bunday shu aytib o'tdimi, o'tmadimi? A, yo'q, yo'q. Ertaga ishxonamga o't, men senga ish beraman. Voy, qanaqa ish, rais buva? Xotin qizlar qo'mitasi raisi bo'lasan. Tur, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Maryam. Maryam, Maryam, sog'inaman man seni haliyam. Maryam. Ha, potiram yo'l, haliyam polpisliging qolmabdi-da. Hayat şaşırtır hep zaten. Hey, man bunaqa emas, man bunaqa bo'ladi. A, men benomni konsertida balkonda o'tirgandim-da, menga bunday ko'rindi. Hayat şaşırtır hep zaten.